Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz obunachilari, aka-uka, opa-singil, tanigan, tanimagan, bilgan, bilmagan hammalaringga salom. Tinchmisizlar, sog'lommisizlar? Anchadan beri video qo'ya olmadim. 3-4 kundan beri. Bugun video qo'yishga harakat qilaman. O'zimiz qilgan yangiliklarni yoritib borishga bir harakat qilaman. Imkon boricha qo'ldan kelgancha yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni bosib qo'yasiz. Birinchi marta ko'rayotganlar uchun nima boqiladi degan uchun ilon baliq havuzi. Ilon baliq bo'lganda ham matchni erkak urg'ochi havuzi. Ko'rinayotgan bo'lsa mana qaytib ketyapti. Setga tortib, setgan tagiga qamish tashladik. Inshaalloh ikralash, urug' tashlash mavsumiga yaqinlashib qoldik. Shu sababdan tayyorgarlik ko'rib, salqin setganni nimaga tortlaysiz deganlar savol bo'lgan bo'lsa, qamish bilsa, baliq bilsanglar, odatda ikrasini qamishga qo'yadi. Qo'yganda ham tik o'sib turgan qamishga qo'yadi. Tik o'sib turgan qamishda soya salqin yaxshi bo'ladi. Bizniki endi o'rib tashlaganmiz yotiq holatda. Shunga qamishga qo'yganda quyosh kuydirib qo'yish ehtimoli bo'ladi. Shu ehtimolni pasaytirish uchun, yo'qotish uchun do'stlar, salqin setga tortganmiz. Salqin setga to 3-4 kun ochib chiqquncha ikralagandan keyin himoyalab turadi. Baliq ham tinch, xotirjam yotadi. Kimdir odam keladigan bo'lsa ham cho'chib qochmaydi, boshqa bo'lmaydi-da. Shu maqsadda qo'yganmiz. Bu lampochka qo'yib, to'k tortdik, lampochka qo'ydik. Mana 12 volt lampochka kelar. Blok pitaniyasini baklashka bilan yomg'irdan, ehtimoliy sabablardan o'rab qo'ydik. Bizni kanalimizni eskidan kuzatib boruvchilar biladi. Birinchi video yuklab borganimizdan kuzatganlar biladi. Birinchi olib kelgan partiyamiz baliqlarimiz o'lgan akalar. 50% o'lgan edi. O'sha birinchi partiyadan yana o'lim davom etyapti. Yangi partiya olib kelganmiz. Yangi partiya tashlaganmiz. Buni endi birinchi marta mana aytyapman akalar. Yana 5 ta urg'och erkak, 6 ta urg'och tashlaganmiz akalar. Hozir endi urg'ochi bilan 50 erkaklarimiz 100 ga 50 desa ham bo'ladi. 2 ta urg'ochiga bitta erkak to'g'ri kelyapti. Shu holatda boqilyapti. Shu bilan birgalikda dafnalar tashlaganmiz akalar. Dafna tashlagan videomizni joyladik. Dafna nima deganlar uchun lichinka ochib chiqqandan keyin, baliq ochib chiqqandan keyin dafna o'sha lichinkani birinchi ozuqasi bo'ladi. Birinchi 1 oylik, 1 hafta, 10 kun, 15 kungacha. Ana undan keyin boshqa yemishga o'tadi. Qo'ldan yemishga. Suvdagi tabiiy ozuqa u akalar. Baliqlarimiz hozir sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Sekin yurib kadr uzmasdan olyapman. Jaydaricha imkon boricha kamerani qimirlatmasdan olishga harakat qilaman. Mabodo qimirlab asablaringiz buzsa, rozi bo'lib qo'yasizlar akalar. Qanaqa baliq deganlar uchundir bu. Eskidan ko'ruvchilar biladi. Bu hovuzimizning razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 4 metr, eniga. Uzunligi 35 metr. O'sha uyimizda uy sharoitida qilinyapti akalar. Hop, ana qochdi. Ketyapti. Mana baliq kallasi ko'rinib turibdi. Urg'ochi baliq ekan akalar. Inshaalloh mana shu yerga joylashdi. Mana shu yerda o'ziga in qildi. Mana shu yerda xavfsiz deb bilsa, 100% xavfsiz deb bilsa inshaalloh. Mana shu balamiz mana shu qamishga ikra qo'yishga tayyorlanyapti, xudo xolasa.
Mana bir reyka tortilgan. Kerakmas payti itaramiz shunday sim. Kak rels bo'lib turib tortsak ham bu tarafga yig'iladi akalar. Shunaqangi ma'lumotlar aka, shunaqangi yangiliklar bizda akalar. Mana yana ko'rinsa agar. Kun ancha ko'tarilib qoldi, shu sababdan ozgina suvda blisk beryapti-da. Ko'rishga qiynalishlar mumkin. Eski partiya normal ozuqaga kirgan edi. Tashlasam. Qochishni boshlayapti. Bu eski yangi partiyadan ekan. Yangi baliqlarimizdan ekan. Ko'rinaman sizlarga. Mana o'zi ko'rindi. Imkon boricha ko'rsatishga harakat qildim akalar, ukalar. Videolarda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, rozi bo'lasizlar. Yana qanaqadir o'zlaringizda qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Imkon boricha javob beraman. Bilganimcha. Bilmaganimda men ham sizlarga o'xshab izlanishdaman inshaalloh. Bilganimda bilishim bilan darhol kanalimizga yuklab borishga harakat qilaman. Bu kanal ilon baliq boqish haqida qanday bo'ladi, nima bilan oziqlanadi, kasalliklarga qanday chidamli, qishloq sharoitida, uy sharoitida boqsa bo'ladimi deydigan kuzatuvchilarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun, musofirda ko'rayotganlarimiz uchun ayni muddao kanalga obuna bo'lib kuzatib boringlar. Imkon boricha video yuklashga harakat qilaman. To'g'risi akalar, men ham ishdagi odamman. Ustachilik bilan shug'ullanaman. Ertalab ketaman, kechga kelaman. O'shanda bir hafta 10 kunda 4 kun 5 kunda imkoni boricha video yuklashga harakat qilaman, yangiliklar bo'ladigan bo'lsa. Shu sababdan kimgadir videomiz manfaatli bo'lsa, kimdir o'zi uchun kerakli ma'lumot oladigan bo'lsa, imkon boricha like bosib, kommentariya yozib videolarimizga podдержка qilasizlar, podдержкада bo'lasizlar inshaalloh. Sal bo'lsa ham menga motivatsiya bo'ladi-da. Kimgadir kerak ekan, kimdir o'zi uchun kerakli ma'lumot olyapti ekan videolarimdan degan xulosaga kelaman akalar. Shu sizlardan so'raladigan narsa shu. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana uncha kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, videoda rozi bo'lasizlar.